oksidlanish qaytarilish oksidlanish daraja 11 test yuqori oksidlanish darajasi guruh raqamidan katta bo'lgan elementlarni aniqlang demak yuqori oksidlanish darajasi guruh raqamidan katta bo'lgan element bu qo'shimcha guruh elementi bo'lishi kerak ya'ni elementlarni a va b ga ajratadigan bo'lsak guruhda a elementlar bu asosiy guruh elementlari b esa qo'shimcha guruh elementlari a variantni tahlil qilib chiqamiz kalsiy demak asosiy guruh elementi ikkinchi guruhda joylashgan yuqori oksidlanish darajasi plyus ikki demak smob qo'shimcha guruh elementi plyus ikki ya'ni bu ikki b ga kiradi ho'p b variantga qaraymiz mis demak plyus ikki birinchi b guruhda joylashgan bu katta bo'la oladi demak a variant to'g'ri kelmadi bizga katta bo'lmadi chunki ikkinchi guruplari joylashgan ikki a va ikki b plyus ikki demak mis birinchi guruhda joylashgan plyus ikki oksilanish darajasida de bo'ladi ya'ni oksidlanish darajasi guruh raqamidan katta kumush kumush ham xuddi shunday e, oltin oltin ekan bu kumush ag bo'ladi demak oltinda ham xuddi shunday demak plyus uch ham bo'lishi mumkin oltin birinchi guruhda joylashgan ya'ni birinchi b elementi to'g'ri keladi C variant azot eng yuqori okslanish darajasi plyus 5, beshinchi guruhda joylashgan fosfor plyus 5, beshinchi guruhda joylashgan d demak kislorod plyus ikki oltinchi guruhda joylashgan demak ftor 7 yettinchi guruhda joylashgan Xo'p, nima sababdan kislorod 2 6 oltinchi guruhda joylashgan bo'lsa ham chunki kisloroddan faqat demak ftor elektronlarni tortib ola oladi va ftor bilan birikma hosil qilganda maksimal plyus ikki okslanish darajasiga ega bo'ladi ya'ni ftor oksidda ftor esa hech qaysi elementga elektronlarni bermaydi va eng yuqori oksidlanish darajasi 0 bo'ladi eng katta ftorni elektr manfiligi bo'lganligi uchun demak to'g'ri javob bu b bo'ldi mis va oltin demak davriy sistemaga ham qarashimiz mumkin mana bu davriy sistema mana birinchi b elementi mana birinchi guruh b elementlari demak mis kumush oltin demak bu yerda mis bilan oltin birinchi guruh bda joylashgan bu yerda qator bo'yicha esa o'n birinchi qatorga to'g'ri keladi ba'zi davra sistemalarda mana shularni birinchi davr ikkinchi birinchi guruh ikkinchi guruh uch to'rt besh olti yetti sakkiz o'n bir o'n ikkinchi guruh o'n uch o'n to'rt o'n besh o'n olti guruh deb aytgan lekin bu guruh emas bu qatorlarni soni guruhlarni mana soni mana bu tepada uchinchi a mana uchinchi to'rtinchi a ya'ni o'n to'rtinchi qatorga to'g'ri keladi beshinchi a o'n beshinchi qatorga to'g'ri keladi demak ikkinchi a ikkinchi qator bo'ladigan bo'lsa yettinchi a bu o'n yettinchi qator bo'ladi mana o'rtadagi uch to'rt besh olti yetti bular bula. b uch b to'rt b besh b ya'ni qo'shimcha elementlar Б-вариант турболет.